Bugundan boshlab Gazprom servisida diagnoz qo'yilgan avtomashinalarda свеча lar o'ladigan bo'lsa, Irizon firmasini original 1 oydan 6 oygacha garantiyali свеча larni ham qo'yishda yo'lga qo'yapmiz. Sababi bizga uni originalligi 1 oydan 6 oygacha garantiya berganligi, oddiygina o'zimizni GM mashinalaridan иномарка largacha свеча si borligi bizga juda ham yoqdi. Bundan buyog'iga albatta diagnozni aniqlab, bu ishlarni ham o'zimiz yo'lga qo'yamiz. Qadrdonlar, hozirgi обзор imiz reklama haqida emas, bizni to'rtinchi avtomashinasini qo'ydirayotgan mijozimizni fikrlarini bilish haqida bo'ladi. Aka, avvalambor yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat. Bizga to'rtinchi mashinangizni olib kelyapsiz, a? Bu o'zingizni mashinalaringiz bo'lganmi yoki aka uka, oshna og'ayniniki bo'lganmi? O'zimni shaxsiy ikkinchi mashinam. Bittasi ukamga olganman, bittasi akamga olganman. To'ralasini ham shu yerda qo'ydirganman. Hammasi Cobalt. Hammasi Cobalt. Aka, boshidan savol beraman. Birinchi bizni qayerdan ko'rib kelgansiz? Instagram tarmog'ida ko'rib kelganman. Bizga qo'yib bergan uskunalarimizda qanaqadir muammolar bo'ldimi yoki qanaqadir плюс i минус haqida ochiq gapirib bersangiz. Минус tomoni bo'lgan, xudo xohlasa, yaxshi yuryapti har doim. Servis xizmatlari ham zo'r, garantiyasi ham bor. Bir marta bittasini filtrni alishtirib bergansizlar, qolgani hammasi чётко yuribdi. Hali ham almashtirmasa yurishdi. Yo'q, deng. yuribdi, Xudoga shukur, rahmat. Aka, bizga ishonch bildirganingiz uchun sizga alohida rahmat. Xudo xohlasa, bundan buyog'iga ham o'sha sifatni yo'qotmagan holatda, Inshaalloh. o'shanday garantiyalarimiz, 1 yil kafolat hamda 1 yil servis xizmatida kerak bo'lsa orqasida turib berishlikka oxirigacha harakat qilamiz. Inshaalloh. Ishonch uchun alohida tashakkur. Rahmat sizlarga.